ko'ksiga bosh qo'ysam, oldiga borib, onajonim o'rnini hech kim bosolmas. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, YouTube'da ko'k shuguli qo'shiqlari bilan dunyo rekordini olgan Ozoda Nursaidova bilan birgalikda ona qo'shig'ini aytgan Guljahon Abdujalilovani uylariga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum Guljahon opa. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Guljahon opa, faqat to'g'risini ayting, Ozoda Nursaidovaga kim bo'lasiz? Qarindoshlarimisiz yoki tanishlarimi? Qarindoshi ham emasman, tanishlari ham emas bo'lganman. Bolalikdan ashaddiy muxlisi bo'lganman. Har bir qo'shig'ini yoddan bilar edim va aytib yurar edim. Yaxshi niyat qilgan edim. Birgalikda Zo'r TVda yurakdan gapiramiz ko'rsatuvda ona qo'shig'ini birgalikda duet aytganmiz. Ozoda opa, ko'rishingiz mumkin, ashaddiy muxlisingizdan intervyu olyaptim ekan. Qarang, o'sha yurakdan gapiramiz ko'rsatuvda ona qo'shig'ini aytgansizlar birgalikda. U hamma ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketgan, bittada portlab chiqib ketgan, hamma qo'ygan o videoni. O'sha videoni ko'rib, to'g'risi men sizlar oldingizga keldim intervyu olishga. Nega aynan o'sha yerda ona qo'shig'ini aytdingiz? Bo'lmasa Ozoda opaning hit qo'shiqlari ham ko'p edi undan tashqari. Aynan ona qo'shig'ini aytishimga sababchi bo'lgan onajonim 39 yoshida bu dunyodan erta ko'z yumganlar. O'shaning uchun ona qo'shig'ini aytishimga sababchi bo'lganlar va barcha xalqimizni birinchi muhabbati bu onajon bo'ladilar. Yurakdan gapiramiz ko'rsatuvda aynan yurakdan joy olish uchun o'sha ona qo'shig'ini sevib, chin ko'ngildan aytgan edim. Bu ona xalqimizni ko'nglidan joy oladi degan umidda edim. Guljahon opa, onajoningizni joylari jannatdan bo'lsin. Qarang, endi bizani onajonlarimiz uchun ham Ozoda Nursaidovani ona qo'shig'ini aytib bera olasizmi? Albatta. Mehr to'la dunyo, mehribonim ko'p. Mehringga hech kimsa zor bo'lib qolmas. Men uchun olamda bir zot bo'lsa bas, onajonim o'rnini hech kim bosolmas. Onamsiz keng hovlim, g'aribdan g'arib, javdirab qolarman uni axtarib. Ko'ksiga bosh qo'ysam, oldiga borib, onajonim o'rnini hech kim bosolmas. Onajonim o'rnini, mehribonim o'rnini, jonajonim o'rnini hech kim bosolmas. Jonajonim o'rnini, mehribonim o'rnini, onajonim o'rnini hech kim bosolmas. Rahmat kattakon. Guljahon opa, ovozingizga ovoz qo'shilsin. Onajoningizni joylari jannatdan bo'lsin. Onajonlarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'lishsin.